Amerikada o'zbek qizini 808-kuni. Bugun sizlarga bir kunim qanaqa o'tganini ko'rsataman. Soat 6da будильник im chaladi va man uyg'onaman. Yuz qo'llarimni yuvamanda, keyin ertalabki namozimni o'qiyman. Namozdan keyin uxlab qoldim, keyin soat 11da turdim. Keyin yana yuz qo'llarimni yuvishga bordim. Bu yoqda esa mushugim videoga tushishga harakat qilyapti. Keyin ikkalamiz balkonga chiqib birpas havoda turdik. Keyin uylarni yig'ishtirishni boshladim. Keyin choy tayyorladimda, birato'la choy ichdim. Bu choy va обед birga. Keyin idish tovolarni yuvib, oshxonalarni yig'ishtirdimda, kiyinib velosiped uchishga ko'chaga chiqdim. Qaytib kelganimda esa peshin vaqti kiruvdi. Namozimni o'qidimda, сразу uylarni пылесос qilishga tushdim. Oshxonadagi gilamni esa olib пылесос qilish kerak. Shuning uchun uni qoqdimda, telarini пылесос qilib, qaytarib yana gilamni joyiga solib qo'ydim. Bir soatcha atrofida пылесос qildim. Videoni hammasini qo'ymayman, chunki video cho'zilib ketadi. Keyin qolgan mayda ishlarni qildimda, hammamiz o'tirib uydagilar bilan ovqatlandik. Bu yoqda esa man sizlarga chizgan rasmimni ko'rsatyapman. Shu bilan keyin koreys tili o'rganyapman onlayn, bilasizlar, o'shani qilishni boshladim, narsalarni yodladim, to'ldirdim. Keyin adam bilan bankdan pul yechishga ketdik. Qaytib kelgandan keyin tez kiyindik, chunki magazinga borishimiz kerak edi. Keyin esa chiqib ketdik. Birinchi borgan magazinimiz bu Walmart bo'ldi. O'zi bu yoqqa Mustafa bilan Samiraga kiyim ko'rishga boruvdik, lekin yaxshi kiyim topolmaganimizdan keyin o'zimizga kerakli uyga narsalar oldik. Undan keyin Costco magaziniga bordik. U yerdan ham bir ikkita narsalar olishimiz kerak edi. Va shunaqa eshikning tagida chiroyli qilib iPhone 17 Pro Maxlarni sotishayotgan ekan. Naryoqdan Mustafoga kiyim topolmadik, bu yerdan topdik, keyin mana shu yoqdan olib oldik. Shu bilan tez uyga ketdik, chunki shom payti bo'lyotgandi. Uyga kelishim bilan shom namozini o'qidim va oshxonani yig'ishtirib, idishlarni yuvishni ham boshladim. Mayda ish tovon yuvayotgan paytimda esa ukam bilan singlim шоколадный пирожный qilishdi. Idish yuvadigan mashina uyimizda bo'lishiga qaramasdan, biz hali bir marta ham shuni ishlatib ko'rmaganmiz. Soat 8:30dan oshuvdi, keyin singlim ikkalamiz velosiped uchishga ko'chaga chiqdik. Uyga kelgandan keyin yuzim уход larini qildim, yuzlarimni yuvdim. Agar siz ham makiyajsiz yuzingiz shunaqa bo'lishini xohlasangiz, mana shu anvani ishlatishingizni tavsiya qilaman. Shu bilan namozlarimizni o'qib, hammamiz uxlashga yotdik.